Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Fenzo do'stlar. Bugungi videomizda mana qaranglar, yo. Mana shunday ko'rib turgan ko'p youtuberlar qilgan mana shuni zonalarda va biza bu yil battle quruvchilar jangi menga raqib bu xirob ko'zli neger. Qani ey? Ha, mana mana baka. Qara, qara kameraga. Qara kameraga. Ha, qara, na, qara. Ha, xirob ko'z o'zi neger. Mayli, xullas do'stlar, videoga like bosing, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bugungi video do'stlar, juda ajoyib bo'ladi. Oddiy build battle emas, albatta mana bu tom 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 sahur ekan. Italyan hayvonlardan bo'ladi. Xullas hozir do'stlar, men personi shuni to'g'rilab olaman. Xafa bo'lmaysizlar, videoni stop qilmasdan. Hop, do'stlar, videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Xullas ketdi birinchisini. Salomlashmaysanmi, ey? Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Neger. Yen negerligini, sanib tushib ketdim, ey. Yaxshi bo'ldi. Ke, bos birinchi men bosimki, ha bo'ldi, birinchi o'zim bosib beraman. Baki yonimga tur. Qani kim? Baki, ha bo'ldi, bosyapman, qoch. Birinchi Qoch men bu yerdan. bosay. Ha, bos mana bu yerdan. Qani? Qani, qani, qani. Negerjon bosdi, qani? Bizga italyan brainat, ma. Ko'r. Italyan hayvonlar xohlaganini qursa ham bo'ladi olini. Xullas, man zonam mana shu, saniki, maniki u taraf va otingni o'ldirib tashlay. Man ot Bor minib o'sha kelay. o't hozir mana O, otim. hammani bunday qilib yuboray do'stlar, tinchgina. Yovuzlik. Ih, Bechora qo'y yonimga kelgan ekan. E ketdi, bo'l, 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 ketdi, boshlandi. Xo'p, biz bor gapirma, yugur raqib. Hop, do'stlar, biz do'stlar, a, topdim. Biz do'stlar, mana bizga kerakli narsalarni olsam oldin. Bizga xo'sh yog'och qayerda turardi yog'och? Ha, mana mana. Mana shu yog'och kerak. Biz quradigan narsa ukani tepasida turadi. U albatta don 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 sahur. Hop, do'stlar, ketdik masam. Hop, ko'ziga bizga rang kerak. Mana ko'zini buni gilam blokidan qilamiz. Bu bunaqasi ekan. Mana bu va qora. Keyin bizga bo'lma shular o'zi bo'lar ekan. Hop, mana shu yerga qo'shsak. Bir-birimizga qarashib, hop. Bu do'stlar bizni hozir eshitmaydi, man keyin. Mana buni eshitmayman do'stlar. Bo'lanim. Aloqa uzildi xullas. Ukam nima qilyapti do'stlar? Sizlarga ham qiziqmi? Kommentariyaga yozib qoldiringlar hoziroq. U nima qilyapti? Oyog'i bunaqa chiqyapti-yu, mayli. Qarab turgan qilamiz, ketdik. To'g'rimi? Oyoq o'zi shunaqa bo'ladi-da lekin. Man sizlar haqida bir narsa aytsam. Hozirgacha videoga unga like bosib, kanalga obuna bo'lmayapsizlar. Topdimmi? Endi ham bosinglar. Hop. Yo, tushganmi? Keyin do'stlar bizga qancha chiqib tushardim. Keyingisida man bosaman. Mayli, hop. Ana manimcha bular bir xil bo'ldi. Oh. Mo'ljallagan bularni do'stlar. Endi qornini qilsak. Oyoq tushamiz, chiqamiz va mana. Oyog'i manimcha yomon emas, to'g'ri. Hop. Hop. Va endi bu qorni bir qavatli qilamiz do'stlar, nozik bo'ladi. Hop, ana va yo'q. Amerikaga jicha o'zgartirish kiritsak. Ungacha do'stlar video pauza. Ana do'stlar, bosh qismini ham qilib oldim. G'alati chiqqan bo'lsa ham do'stlar, jag'il tepasi. Man do'stlar quruvchi yoki bu basman. Quruvchilar unchalik yaxshi bilmayman. Minecraftda yaxshi build battle'lar ko'p olmaganman. Ya'ni endi olishim bu kanalimda. Ana ko'rdilaringmi do'stlar, mendan yaxshi quruvchi chiqmaydi. Va mana ko'zini qisib, hop. Mana hop, endi baqayam yuva qorasini qilsangiz do'stlar bitta bo'lib qolar ekan. Bunday qilsak bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Ha, yo'q, bu aniq bo'lmaydi. Ha, topdim, bunday qilamiz. Yo'lini topdim. Hop, bunday qilib buni ham buzib buzamizda va bitta qo'yib faqat bitta qo'yamiz va yana tepasiga qo'yamiz. Buni buzib tashlaymiz va mana bunaqa ham xuddi shunaqa. Bunday. Mana. Ko'rgan ana do'stlar. Yaxshi chiqdi. Juda yaxshi desa ham bo'lmaydi. Zo'r desa ham bo'lmaydi. Aytganimdek do'stlar, men quruvchi emasman. Kommentariyada tag'in so'kinib bu yozib yubormanglar negativ kommentlar. Xullas do'stlar, tushundilaring. Bag'iga ham shuni qilsak. Va ana. Ana bo'lmasam. Yo'q, qo'li bilan u g'alati bo'lib qolar ekan. Mana, mana, mana. Bo'ldi. Da, boshini chiqsa bu ginomga o'xshab qoldi. Yo, WhatsApp ginom. Ну, mayli. G'alati chiqqan bo'lsa ham endi. Xullas do'stlar, o'zlaring baho berasizlar, ukamnikiga ham, meniki ham. Meniki g'alati chiqqan bo'lsa ham do'stlar, yaxshi baho beringlar, ukam eshitib qolmasin yaxshi ham. Xullas ball yozinglar do'stlar. Ball 10dan 5 gacha qilinglar. 10dan 5 gacha. Voy. Ha, topdim. 1dan boshlab 5 gacha ball. Ketdi do'stlar. Bo'ldi do'stlar, bizniki tuga, mayli. Bir g'alati chiqdi-yu, mayli, endi ukamni kutamiz. Mana do'stlar, bir xayterlik bajarmasi. Lik qilamiz. Hozir do'stlar. Lik va mana do'stlar. Uh-oh. Voy, yerda ham xato qilgan ekanman. Mayli do'stlar. Qatlam bo'lmaslik kerak. Bo'ldingmi? Bo'ldi do'stlar, endi o'mashtalar. Bo'ldingmi? Hozir. Har doimgidek seni kutish qoladi. Bo'ldi. Bo'ldimi? Birinchi men senga boraman. Boryapman, menga qarama. Keldim, qani? Yo, WhatsApp, keldim senga. Nima bu? Ayt endi buni nimaligini. To'xta, aytma, aytma. O'zim taxmin qilib ko'ray. Yo, pastga qarab belgi ko'rsatyapti bu. Menda do'stlar ko'z bor ekan. Bo'ldi, topolmadim do'stlar. Bu menimcha bir negr ekan, basharasi ham negr ko'zi oq. Nima bu? Aytib qo'y o'zing. Bananini, shimpanzini. Chichqoq u bananini, shimpanzini yonlarida banan bo'ladi. U sariqlarni bananga o'xshatalmayapsan. Banandan chiqqan maymun u. Maymun u ham zangor edi. Do'stlar, xullas mayli. Unga o'zlaring baho berasizlar. Buni qara. Sirligim yo'q endi sen. Men senga ko'rsataman. Yo'q, tush pastga. Tush qarama. Mayli, kel. Nimaligini top buni. Qani? Topchi nima bu? Kim? Qaysi italyan brainot? Ha? Yaxshilab qara. Hop, ishlab Tun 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 sahur. Mana do'stlar, sal-pal o'xshabdi mana. O'shaning uchun bildi o'zi mana. Bunikini topolmadi mana. O'zi ana bildi. Mana. Xullas do'stlar, endi ikkinchisiga o'tsak, hop. Va ana do'stlar, ikkinchi raund boshyapman. Bugungi video do'stlar ikkinchi raunddan keyin tugadi xullas. Hop, bosdim. Qani, nima toshan qiladi? Yo WhatsApp'ini va bizni yaxshi ko'rgan mevani xurishma. O'zing yaxshi ko'rgan mevani xurakan, hop? Yasan, man tashlab yuboryapman san tarafga. O't joyingga mana buyoqqa xullas do'stlar. Yo'q, astir. Farosatniki berroq qo'yib qo'yibdi, lekin men qo'yganim yo'q do'stlar. Balki mandirman va hazil. Hop. Biz oldin do'stlar tarelkasini qilib olsak, u bizni eshitmaydi yana. Haligida aytganimdek, tarelkani mana shundan qilaylik. Men yaxshi ko'rgan meva bu do'stlar. Men yaxshi ko'rgan meva banan. Men yaxshi ko'rgan mevalar ko'p, ko'proq bananda. Banan ko'p unchalik emas. Tarelkasi chetda. Tanishib bilamiz. Mana. Mana. Kap. Kap to'g'rayapmiz do'stlar. Endi tarelkasi bu. Hop, ana katta katta qilamiz. Pachka qandaydir qilib ranglardan banan qilamiz bilamanlar. Bananni qilib bilmasak bo'lmaydi endi. Mana do'stlar. Vah. Rahman chiqyapti tarelka. Tarelkani ichiga qilish kerak. Tarelkani ichiga yerga qilaveramiz. Mayli, tarelkani qo'ydik. Mana buni bosamiz. Kommentariyga yozib qoldiringlar. Keyingi qismida do'stlar nimalar qilishimiz mana tarelka buning uchun yaxshiroq chiqdi. Mayli. Hop, ichiga endi bizga kerakli ranglar. Mana bizga mana sariq kerak va tepasidan uni joyiga jigarrang. Bir donagina banan chiqamiz. Chiqib o'xshasa bo'ldi do'stlar. O'xshasa mayli. Va mana do'stlar, bunda Minecraft nimalar blok yo'q. Shuning uchun inshaalloh qo'limdan kelganicha qilyapman. Yo'q, bu ptichaga o'xshab qoldi ko'proq, mayli. Yoramiz. Renklarni kamaytirish kerak. Va mana. Mana. Sal-pal o'xshayapti endi. Va bu tepasidan ham tursak ana. Endi sal bo'lsa ham narxoni va ana. Bo'ldi, bizniki tayyor. Yana bitta qolib keldik, tursin ana. Anchalik yaxshi chiqmadi. Xullas do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling va ukam qilib bo'lishini kutamiz yana. Ungacha bular tashlab musiqalarni. Au, banan. Hop, mayli, sekin. Qani do'stlar? Bo'ldingmi? Yo'q. Va haliyam bo'lmabdi. Do'stlar, keyingi videomni yozib qoldiringlar. Shu videoni kommentariyasida Minecraft lekin daraja oshgan sari bo'lsinmi? Shunga qarab kontent qilaman yoki shunday build battle'lar yoki jang, har xil videolar. Xullas do'stlar, sizlarni podpishkalaringga qarab do'stlar, sizlar yordamlaring bilan video chiqadi. Qaraganim yo'q, san va yana kutamiz. Bo'ldingmi? To'xtang hozir. Va chiqoq, haliyam bo'lmadi. Va metni buzvordingmi berroqdi? Yo poyladingmi shu yerdan? Yo'q. Yo'q, ana nima bo'ldi, kelyapman, hop. Kim aytdi? Ha, bo'ldi. Nasasini qilib. Vay. Tezroq ey, bo'ldi. Seni hamma kutib oldi. E bo'ldi, xullas boryapman, ketdim, menga farqi yo'q. Keldim. Va mana keldik. Va mana do'stlar. Yo do'stlar, nima bu? Manimcha to'xta, taxmin qildim, manga qarama. Nok bu, to'g'rimi? Nokni yaxshi ko'raman. Topolmadingiz. Nima? Aytchi. Nok bu mana do'stlar, to'g'rimi? Nokmi? Hop, ayt. Nima? Ayt, bo'l, Nok. topolmadim. Nima topolmadingiz deng, bakchi? Buni изумруд nimasi? Mandarin. Shu mandarinmi? Mandarin do'stlar yapaloq bo'lar ekan. Vau. Mandarinni ham zangor narsasi bo'lar ekan. Bo'ladi. O, na bo'lmaydi, Bargi. Bargida bo'ladi. Qora bo'lmaydi. Shuni o'rniga zangor qilaydi. Yo'q, san maniki, man ko'radi. Do'stlar, o'zlaring baho berasizlar. Tush pastga. Qara, nima bu? Top. Tarelkada turibdi. Yaxshilab qara. Ha? Nima bu? Top. Hop. Nima bu, ey chichqoq? Banan. Qayerdan bilding? Hı? Bananmi? Qayerdan bilding, ayt. Ham manu. Do'stlar, bugungi video shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Sizlar bilan Fenzo va Oqko'z bo'ldi.